Salam aleyküm aziz yurttaşlar, hamda kanalimiz obunachilari. Bizni kuzatib borayotgan, bizni qo'llab-quvvatlab turgan aziz obunachilar. Mana bugun ommamizning 3-chi qismi, 3-chi videomiz bo'ladi. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hop, sizlarga to'pli polda tashlangan holatini ko'rsatib o'tdik. Ommamimiz ichi qorong'i, hali bitmagan, svetlar tushirilmagan. O tomondan sizlardan uzr so'raymiz. Ommamimizni oldingi qismda to'pli polda tashlangan holatini ko'rsatdik. Endi bu qismi mana to'pli pol ustidan betonlar quyilgan. Bu yerda aytganman, tahoratxona bo'ladi deganman. Tahorat oladigan joy mana menga kranlar o'rnatiladi, suv sovuq suv hamma yo'q bo'ladi, tahoratxona. Hop, kanalizatsiyalar qo'yildi. Bu kanalizatsiyamiz kir mashinaniki. Kir mashinani olib kirib, issiqda bemalol kirdi yuvib. Qissa bo'ladi, bu yerga unvanni qo'yiladi. Mana kanalizatsiyasi ham turibdi. Rekalar to'qilgan holatini ko'rsatib o'tdik. Hop, gipsgardonlar qadaldi, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerga qadamaganimiz sababi eshigimiz endi keldi, bu yerga endi qadaladi. Eshik endi keldi, shuning uchun endi qadaladi bu yerga ham. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Hop, santexnika montajlari hammasi bo'ldi. Elektrik montajlari hammasi xudo xolasa bo'ldi. Endi chiroqlarini tushirib qo'ysak bo'ldi. Pataloy nima bo'ladi? Shuvoq bo'ladimi? Nima bo'ladi deb so'ragan akalarimizga mana pataloyni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana o'qisanglar, mana Penaplex. Penaplexda mana pataloyimiz bo'ldi. Taklariga pena quyib chiqdik, mana oq penadan quyib chiqdik. Sababi sovuq issiq o'tmaydi, dimlanib turadi havo. Endi savol tug'iladi, Penaplex ustidan nima bo'ladi degan akalarimizga bu xonani ko'rsatamiz. Bu xonamiz o'zimiz lampochka tushirib olganmiz. Penaplex ustidan mana bunaqa stiklovata bo'ladi. Mana stiklovata bilan hamma yo'q o'raladi. Endi stiklovatani ustidan nima bo'ladi degan akalarimiz kanalimizga obuna bo'lib bitta like bosib qo'ysa, keyingi videolarimizda ko'rsatamiz. Bunisi emas, keyingi videolarimizda xudo xolasa stiklovatani ustidan nima bo'ladi? Bu gipsgardonimiz suv sachrasa ishib ketadi, boshqa bo'ladi. Gipsgardon shunday qoladimi yo ustidan yana biron nima bo'ladimi gipsgardonni ustidan deb so'ragan akalarimizga keyingi videolarda ko'rib borsanglar, gipsgardonning ustidan nima bo'ladi, bu stiklovatani ustidan nima bo'ladi, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar, to'pli pollar ustidan betonlar quyilgan, mana bu kanalizatsiyasi. Mana hamma yo'q bo'lgan unda. Xudo xolasa mana bu yerlarimizga ham gipsgardon qatiriladi, mana bu yerlarga ham eshiklarimiz keldi, eshiklar o'rnatildi mana. Jigarrang. Hamma yo'q bo'ldi, xudo xolasa mana isib ketganidan va portichkalarni ham ochib qo'ydik buji. Mana bu yerimizga mana pechka qo'yiladi. Pechkani o'rnini kesib qo'ydik. Pechkani qo'yib ham oxirida ko'rsatamiz hammasini albatta. Bunimiz mana to'pli pol shlyangasi. Bu chiqish, ketish, bunda ketadi, bunisida qaytadi. Mana to'pli poldiki. Bu yerga bu yetimizga Aristonni edi va Aristonniki mana. Mashinalar Aristonga qatiriladi. Xullas hammasini ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Qiziqqanlar, oxirigacha ko'rganlar, ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, bizni kanalimizni kuzatib borsanglar, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana noldan boshlab videoga olyapmiz. Do'stlaringizga ham podlistatsiya qilib qo'ysanglar juda ham yaxshi bo'lardi. Sizlardan bu like, podlistatsiya bepul. Sizlardan hech bola ketmaydi. Shu bir knopkani bosib qo'ysanglar bo'ldi. Shu mana ko'rib turibsizlar. Sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqaga emas, kommentariyaga yozib qo'ysanglar ham javob qaytaramiz. Qanaqa savollaringiz bo'lsa,
Kim shunaqa hammom qurdirmoqchi bo'lsa, telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Ustan telefon nomerini aytib o'taman. 94 kodi bilan 566-04-49 raqamiga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Agar biror narsani sotmoqchi bo'lsanglar, biror narsa reklama qilmoqchi bo'lsanglar, o'zimning nomerimni aytib o'taman. 94 kodi bilan 568-06-36. Ikkinchisi 33'lik 606-06-36. Şu nomerlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, mana shu hammomimizni bitkinicha ko'rsatib o'tamiz. Hali bu yerlarga kafellar bosiladi. Pechkalar qo'yiladi, aristonlar qo'yiladi, umvanniklar qo'yiladi. Dush mana xullas hammasi qo'yiladi, zamonaviy hammom bo'ladi. Men o'tgan safargi videolarimizda bitta shamga sidi deb aytib o'tganmiz. Endi buni aytishimiz sababi kam rasvod bo'ladi deb bitta shamga sidi deganmiz. Aslida bunaqa bitta shamga ism edi. Prosta kam rasvod bo'ladi, shuni qisqaroq tushuntirish maqsadida bitta shamga sidi deb qo'yganmiz. Lekin bitta shamga ismasa ham har holda kam rasvod bo'ladi, ancha-muncha hammomdan ko'ra tezroq isiydi mana. Ko'rib turibsizlar. O'zi hozirgi holati ham mana tashqaridan ko'ra ancha issiqda, pechka yoqilgandek. Yo'q, so'qatmaysiz ham, isib ham ketmaysiz shunaqa holatda. Ko'rib turibsizlar. Kimga nimalar kerak bo'lsa, kimga nimalar qiziq bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni iloji boricha videoga olib chiqarishga harakat qilamiz aziz yurtdoshlar. Bo'lmasam keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Men ko'rsatayotgan joylar boshqa qolmadi menimcha. Mana bunimiz ustidan ham mana xuddi shunaqa bo'ldi. Beneplex tashlandi, ustidan stiklovata bo'ldi. Bu xonamiz ham shunaqa bo'ladi. Beneplex tashlandi, buni ustidan yana stiklovata bo'ladi. Stiklovatani ustidan nima bo'ladi deganlarga yana ko'rsatib o'tamiz. Keyingi videolarimizda albatta. Keyingi videolarimizni ko'rish uchun obuna bo'lib videolarimizga like bosib tursanglar, keyingi videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Qani bo'lmasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.